Akala mana sexdan, sexdan Ideas korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan pechkalarni hozir ko'rsatib o'tamiz. Hozir bu yerda tinimsiz ishlab chiqariladigan, har kuni ishlab chiqariladigan pechkalar uchlik jistdan va ikkilik jistdan qilib taxlanadi. Choklari o'sha, xo'p, mana bu tipar qismidagi hamma burchaklar, mana bu yondagi burchaklar idealni qilib listaga kelib qayriladi. Xo'p, pechkalarimiz ustiga keyin Ramla bu tojlar o'rnatilgan sababi bu texnika bezapasligi uchun qozon yoki bir choynik yoki bir narsalar qo'ygan vaqtda yiqilib ketmasligi xavfsizligini oldini olish uchun. Pechkalarimiz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida ishlab chiqariladi. Narxlariga kelsak, narxlari 1200 ming so'mdan yasab berilyapti. Bu ichim tozalagich sovug'i bu bonus sifatiga. Xo'p, pechkamizga garantiya original pechkalar. Xo'p, pechkalarimiz bitta ikkita xonaga moslashgan yoki bir o'rta koridorga o'rnatib, o'rta bitta xonada o'rnatib, ikkita uchta xonani isitishyapti. Sababi bu pechkada 12 kilovat issiqlik tarqatuvchi xususiyati bor. O'tin, ko'mir tezagi uchun moslashgan, gaz ham ketadi. Xo'p, bunda zaslonkalari mana ikkita eshik bilan o'rnatilgan. Sababi ikkita eshik nima uchun kerak deganlar uchun mana ikkita eshik ochib ko'rsatamiz. İşte bir eşik yonish uchun kerak bo'ladi, yoqish uchun. İkinci eşik o'sha yoqquncha o'tinni ko'mirni tashlash uchun yuqoridagi eshikdan foydalanadi. Bundan tashqari, zaslonka qismi, mana bu zaslonka qismi hozir yonni to'sig'ligi uchun ochilmayapti. Zaslonka qismi bu havoni degirib qiladi hamda ekonom va yaxshi gurillatib yoqish uchun kerak bo'ladigan qulaylik bu. Mana shu pechkalarimiz kerak bo'lsa bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Xo'p, zakaz qilganlar viloyatlarga, tumanlarga, tuman markazlariga yetkazib beramiz. Zakazlar dastavkalari oddiy u kelishgan holda bo'ladi. Sredni 160 ming so'mdan bo'lyapti. Dastavkalar Surxondaryo, Buxoro, Xorazm viloyatlari, Samarqand viloyatlariga, Toshkent 160 ming so'mdan bo'lyapti. Xullas, kerak bo'lsa bemalol zakaz qilishingiz mumkin va yozib qo'yishingiz mumkin. Dastavkalar ochiq ketyapti. Osiyimizda bo'lib yasashyapti. Mana bizda mana bunday chiroyli mangallar ham mavjud. Bu trivodnom degan mangalimiz bir mangalni eng yuqori xullas. Mana chashtilari mana daryo. Xo'p, mana bu katta qo'l kattagina qozon osh damlash uchun bemalol chiqib 5 kg oshni damlab. Va bunga hozir o'rnatilgan qismi o'choq qismi. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana o'choqlari juda qalin materiallardan yasalgan. Chugunni ishlatiladi mavjud. Kulxonasi, mana kulxonasi, kulxona mana shu yerga o'ziga joylashadi. Va materiallari qalin, bu issiqlikni saqlaydi. Hamma issiqlikni qozonni tagiga beradi. Mana daraja mo'rilariga tepadan dumi xodal qabliga olib keladi. Mo'ri nigrohlari qo'yilgan. Bu issiqlikni kamaytirish va ko'paytirishni ekonom mana o'tin ko'mirda yoki bo'lsa ekonom bir xil temperaturaga qozonni bir xil temperaturaga o'sha kerakli bo'lishi o'sha moslamasi. Mana bunisi nerjevikadan qilingan stoli. Bu balonlik kattagina chiroyli va qulay. Kimga kerak bo'lsa zakaz qilishingiz mumkin. Mana bu onasiga ko'mir yoniga qullar olish uchun. Xo'p, mana bu yerdan ko'rsamiz mana. Bu ham mangal 10 talik o'rtasiga daraja bitta ichkini so'yib, bemalol qistirib, go'shtini pishirsa bo'ladi. Buni olib qo'yib, mana buni olib qo'yib. Buni olib daraja o'sha qozoniga foydalansa bo'ladi. Mana bu qozon uchun. Qozon yaxshi. Stoli o'zida o'sha kerak bo'lgan stollari, yonida qulaylik uchun yasalgan stollari mavjud. Mana shu mangal ham sotiladi. Narxi kelsa, ko'ryapmiz mangalimiz. Mana bu xo'p, yasalgan idealni mangalimiz bisikletlar uchun, havo cho'ligina kattajlarga yarashib turadigan mangal. Mana bu yerda uchtagina dastalari bor. Bemalol harakatlanishi mumkin. Harakatlantirish bemalol bir qo'l bilan harakatlantiraman. Xullas, zavodskoy qilib ishlangan bu o'z mashina ustalari mana shu mangalimiz 1000 dollarga sotiladi. Kerak bo'lsa video raqami ostida video ostida telefon raqami qoladi. Telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Pechkalarda yangi usulda ishlab chiqarilyapti. Hozir ertaga bugundan boshlandi yangi usulda
yangi usulni aytib o'taman, ertaga ko'rsataman. Ertaga ham podpiska bo'lib qo'ysangiz, ertaga ham sizga udzaleniya bo'ladi, bildirishnoma bo'ladi. Va mana bu ko'mir o'tini yoqadigan qismi katta-katta qilib, katta juda katta qilib yasalapti. Ogromny zdorovye qilib yasalapti. Bunga o'tin ko'mirga zapravka qilishda umuman qiynalmaysiz. Eshiklari ham katta bo'ladi, chunki bizaga talab qilishgan. Menga shunaqa og'zi katta-katta qilib yasasa iloji bormi deganlar uchun do'stlar, biz sizlar xalq uchun ishlaymiz. Bizdan olingan mahsulotni barakatli foydalansangiz, biz xursand xullas. Bizni mahsulot kelsiz. Mana o'tgan yili mana shu mahsulotdan 500 dan ortiq sotildi. Bu yil sezonda mana ketyapti, xudoga shukr. Xo'p, yangi partiya, yangi usulda chiqaryapmiz, uni ko'rsatamiz. Yonlariga dvoyna qilib dislab qo'yib, ko'mir o'tinga chidamlilik qilib ishlab chiqarilyapti. Xo'p, uni keyingi videolarda ko'rsatib o'tamiz. Shu joyga chiqqanlar uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar, bittadan like-larni ayamasdan qo'yib qo'ysangizda hammaga sog'liq tilab, holda o'z videolarimizda ko'ramiz.